Navbatdagi lavhamiz Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi bilan hamkorlikda tayyorlangan. Unda avtomashina olib qochishga oid bir nechta jinoyatlar fosh etilgani xususida so'z boradi. Avtomobilimizni qarovsiz qoldirishimiz bizga bir qancha muammolarni keltirib chiqarishi mumkin. Ochiq va kalitlari o't oldirgichda qoldirilsa, fikr buzuq kimsalarning o'ljasiga ham aylanib qolishi hech gap emas. Bundan tashqari avtomobil yuvish shoxobchalarida qoldirib ketish ham ma'qul ish emas. Chunki siz avtoulovingizni yuvish uchun tashlab ketasiz va siz kelguningizcha ayrim hollarda avtomobil yuvish shoxobchalari xodimlari mashinada aylanib kelish niyatida o'g'irlab ketish ham mumkin. Yana bir holat bor. U ham bo'lsa yo'l chetidagi do'konlar, dorixonalarga yoki u bu ishimizni tez bitiramiz deb mashinamizni kalit bilan tashlab ketishimiz. Bu ham jinoyatga yo'l ochib beradi. Albatta jinoyatga qo'l urgan shaxs ishlar xodimlar tomonidan ushlanadi, qilmishiga javob beradi. Ammo o'z mulkimizga e'tiborli bo'lish foydadan xoli emas. 11lardan men xayolan mashinani ochib qoldirib ketaman va soat 11 laga yaqin oynaniga qarasam, bir notanish shaxs mashinamni qora rusumli Gentra'ni haydab ketayotganini ko'rdim va bundan keyin men tezda 102 qilib IEB xodimlariga xabar berdim. Mashina topildi Uchtepa tumanidan. Hammalaringizga chaqirib qolaman, mashinalaringizni har doim yopib yuringlar. Qiziqishdan olib qochadimi, haydab ko'rishni maqsad qiladimi, nima qilsa ham qonun oldida jinoyat qilgan shaxs javob beradi. Oilasi ham, yaqinlari ham kuyib qolaveradi. Bu bilan jinoyatga qo'l urgan shaxs nafaqat o'ziga, balki yaqinlariga ham zarar beradi. Xalqimizda sayoq yurgan tayoq yedi degan maqol bor. Bu bejizga aytilmagan. Hozirgi sizlarga ma'lumot bermoqchi bo'lgan jinoyat ishimizda ham jinoyatga qo'l urgan shaxs sayoq yurgan deyishimiz mumkin. 2022 yıl 13 yıl günü saat tahminen 8:30'larda 102'ye qo'ng'iroq qilib, uning uyini ichidan Nexia 3 noma'lum shaxslar tomonidan olib qochilganligi to'g'risida xabar bergan. Olib borilgan tezkor tadbirlar natijasida avtomobil qanday qilib olib qochilganligi, jinoyatga kim qo'l urganligiga oydinlik kiritildi. Ma'lum bo'lishicha, 1998 yilda tug'ilgan Jasur ismli shaxs tanishi Shahrizoda ismli qiz bilan tungi klubda birga o'tirishadi. Shundan keyin Jasur Shahrizodani ijaradagi uyiga kuzatib qo'yadi. Olmazor tumanida joylashgan xonadonga kirgan Jasur stol ustidagi mashina kalitini ko'radi va avtomobilni o'g'irlab ketadi. Hozirda 1998 yilda tug'ilgan Jasur ismli shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 267-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, ehtiyot chorasi sifatida qamoqqa olingan. Transport vositasini olib qochish jinoyati qonunchilikda 5 yildan 20 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosi belgilanishi mumkinligi ko'rsatib o'tilgan.